Bizni saching. Yoqing. Loyni saching. Aka, suvni saching. Do'stlar, mana o'tda yonmaydigan, suvda erimaydigan, o'zimizni qilib qisqaradiganda andancha uyni isitadigan pechkalarni oldiga yetib keldim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube. Ukam bechora shu loyni saching, bizni saching deb trendga chiqib, mana dunyodan ham o'tib ketdi. Ukam obunachilari, poddeshka like qo'yasizlar, sizlar uchun andijoncha va hozirgi paytda do'stlar svetni narxi oshdi. 200 mingdan ko'p svet yoqsangiz, uni narx 3 barobar ko'tarilib ketyapti, iloji yo'q. Ota-bobomiz qilgan ishni qilar ekanmiz, ya'ni o'zimizni o'tim ko'mir pechkalarga qaytar ekanmiz, iloji yo'q. Va hozirgi paytda juda ham chiroyli bo'lgan va trendda bo'layotgan anjam pechkalari, anjam marojnasi chiqqan, endi anjam pechkalar chiqyapti. Kim anjam marojnasi yegan bo'lsa, like bilan poddeshka qilib, yeganman deb kommentariy yozib qoldiringlar. Va hozirgi paytda anjam pechkalari necha pul bo'layotgan narxlarini ixtiyor ekan o'zidan so'raymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ixtiyor aka, yaxshimisiz? Suyimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ixtiyor aka, shu ukamni obunachilariga hozirgi paytda do'stlar, bugun 1-iyun, bolalar kuni. Shu munosabat bilan dadam hozir hojidalar. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bar videoda ko'radi ukamnikini. Sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Iloya o'sha hojilarda turib, dada, bizni duo qiling. Ukamni kanalda mana nima qilasiz? Sizlarda ham poddeshka qilib qo'yamiz. Dadam 1-iyun tug'ilganlar, bugun tug'ilgan kunlari, hojidalar. Aka, necha pullan pechkamiz, anjam pechka? Necha pullan qilib berasiz Rustam Qosimovni obunachilariga, aka? Ularda aka, 1 400 000 dan qilib beramiz. 1 400 000 so'm. Listligi nechilik, aka? 4li list bo'lgan. 4li list. 4li list bo'lgan. 4li list, do'stlar, dvuxstoronniy pechka. Ya'ni bu tomonidan ham pechkani yoqasiz, bu tomonidan ham isitadigan. Yana bu yerda ham duxobkasi bor. Bu yerga devor urib yuborasiz, devor ursangiz, pechka ikki tomonini isitadi. Xolasiz u tomonini, xolasiz bu tomonini ham isitadi, do'stlar. Narxi 1 400 000 so'm. Anjam bo'yicha dastavkasi bepul. Endi bu viloyatlarga kelishilgan holda. Vulqon pechka 1 300 000 sotilardi. Qishda o'zimiz reklama qildik. Faqat bitta yuz isitadi. Bu anjam pechka o'sha narxda 200 yuz isitadi va undan ham ancha kattaroq, do'stlar. Baho beringlar dizaynga, o'zlaringiz like bilan poddeshka qilasizlar. Bu eng trenddagi hozirgisi, aka bu. 1 000 000 turib. Keyingisi ovqat pishiradigani. Ya'ni ham taom pishirsangiz bo'ladi, qozonni qo'yib qo'yib, ham ikkita uyda pishirsangiz bo'ladi, orqa tomonini ham, old tomonini ham. Bular necha puldan bo'lyapti, aka? Buni 1 800 000 qilib beryapmiz. 1 800 000 so'm. Listlari to'g'rili. To'rli listda. Keyin buni yana bitta plus tarafi, yaqqaningizda oxirigacha o'tin sig'a oladi. Naytlari, reshotkalarini solib beramiz. Reshotka, turbasi, reshotkasi. Bu yerda ham duxobkasi bor, do'stlar. Old tomonida duxobkasi bor. Endi duxobka deganda ovqat pishiradigan biz issiq, ya'ni o'zidan issiq chiqaradigan joy, to'g'risi. Lekin aka, duxobkali qilib berilsa, necha-picha puliga qo'shiladi. Metini oldini yopib beradigan eshikchani bezlazir qilib, ichkariga kichkinagina noncha, kulchalar pishiradigan qilib berishadi. Xolasilar. Xo'p, bunisi kattaroq ekan-a? Kattaroq. Moshniroq deydi. Bular? Bular 2.5 million qilib beryapmiz buni. 2.5 million. Shu uzunni oldi chiqqanidan. Aka, mana trenddagi ikkita nechiga necha xonani pishiradi? Issiq beradi. O'rtacha 5-4 xonani isita oladi. 5-4 xonani isita oladi ikkitasini. Ha. Xo'p. Bunisichi, bular ham o'shanaqa bo'lsa kerak menimcha. Abiyon bir xil buniki. Endi mana 2.5 kattarog'ichi. Bu kattarog'i kattaroq kvadratli xonalarga qo'yiladi bu. 7-8 metrli 7-ga to'r, mana shunaqa xonalardan 2 ta bo'lsa isita oladi buni. 2 ta bo'lsa. Birariga odamlar bunda 4 ta xonani ham isitayapti, masalan, o'rtacha 4-ga 4 xonadan 2 ta mana kirganingizda yonma-yon xona bo'lsa, shunda o'rtaga qo'yib qo'ysangiz 4 ta xonani ham isitishyapti shunda bemalol. Bu ikkovi ham xuddi shunaqa. Ikkovi ham ovqat pishiradigan, bu 2.5 million so'm, ovqat pishirmaydigani 1 800 000. 1 800 000 so'm. Uglovoyga qo'yiladigani, dizaynga e'tibor beringlar. Chiroyli qilib lazerda hozirgi paytda rivojlantirilgan. Bundan ham tashqari ukamiz buni ham syomka qilib turgan, tepadan ham. O'zimizni O'zbekiston mahsuloti bo'lgani uchun bayroq topib olib kelib qo'ydim. Faqat pechkani emas, buni ham odam xalqlar tanisin turib turib. Bu necha pul aka bu? Buni 3 million so'm qilib beryapmiz buni. Bu 3 million so'm. Buni ham bu burchakka qo'yiladigani uglovoy, do'stlar. Bitta bo'lmalar 7 ga o'sha 4 xonani, 5 xonani so'radi. 8 ga 4 bo'lsa ham 8 ga 4 xonani so'radi katona. Endi kichkinagina, ixchamgina, o'ziga yarasha dizayn, gul berilgani, narxi buni 2 million so'm qilib beryapti. 2 million so'm. Ikkita oddiy uni nariga pechkanicha boshqacha variant ekan buni. Ha. Xo'p. Bu o'zimizni buni Nanayda ko'rgandim.
Keyin akamiz aytdi, marhamatda ham bor ekan. Ha, marhamatda trendga chiqqan pechka bu. Ko'pchilik qo'yadi marhamatda. Marhamatlilar bormisizlar, kommentariy yozib qoldiramiz. Biz ishlatamiz deb qo'yinglar, haqiqatan ham sizlarga. Keyin shu pechkani olib ishlatayotgan bo'lsanglar ham kommentariy yozib qoldiring, qanchalik sizlarga zo'r effekt berdi bu pechka va boshqa pechkalar. Buni narxi necha pullar aka? Buni 2.5 million qilib beryapti. 2.5 million qilib berasizlar. Ikki tomonni isitadi. Ham ovqatni pishiradi, ham ikki tomonni orqini isitadi. Xo'p, do'stlar, endi yangilik bo'lgan bu amerikanskiy stil, ya'ni jitcha oynangiz oldiroq chiqilgan, kamerasi chuqurroq, plus pastda kamin peti sifatida o'tni yonishini ko'rsatib turadigan aynagi bor, do'stlar, mana. Mana bu aynak. Kalonni aynak qo'yilgan, o'tga chidamlilik. Kraskasi endi xudo xolisi o'chmaydi, gazga chidamlilikni berishdi. Bu yangilik, hali bu sinalmagan, to'g'risini aytsam, kraskasi. Xolasiz kraska qilib berishadi, no oldini aytib berishyapti, sinalmagandi. Navodali hech chiqmay yonib ketdi, nima o'tdi? Yonmaydi, hech chiqarib olish mumkin. Yonmaydigan, haqiqatda chidaydigan kraskalar ham bor buni. Unisiga 100% javob beradiganlari bor. Ulardan ham qilib beramiz. Yoki bes kraska qilsa ham bo'ladi uni. Bes kraska ham bes kraska o'ziga chiroyli. Bunimiz necha pullarga? Buni 2.5 million qilib beryapti. 2.5 million so'm kamin pechkaligi chiroyli, aynaligi, tomosha qilib o'tiradigani. Do'stlar, bundan tashqari akamizda buni aka o'zim ham aytib ketaveraman narxini. Faqat kvadratini aytib berib ketsangiz. Mana bu yodlab olyapman do'stlar. Kitob uslubida qilingan pechka, pastda trubalar qo'yilgan, tepasi isitadigan, metda tozalaydigan joyi bor. O'tni metdan yoqasiz, gaz ketaramsiz, pastdan pastga gaz ishlatasizmi? Bemal o'tinga yoqadi. Bu 100 kvadrat metrga narxi 1.5 million so'm. 1.5 million so'm narxi. Bu 150 kvadrat, kattaroq varianti. 3 kitobli deyiladi. Bunda 3 marta aylanadi mana qasiga. 3 marta zigzagi bor. Buni 2 million so'm bo'lsa. 2 million so'm. Usti 4li list bo'ladi bularda hammasini, ichi 2-2 li list bo'ladi. 2 qavat bo'ladi. Oralig'i bir mashincha bo'ladi. 2 santimetrcha bo'ladi. 2 santimetr, 2.5 santimetr. Bu necha kvadrat? 200 kvadratmi? Ha, 200 kvadratgacha yetadi. Buni 3 million so'm qilib beryapmiz. Buni obroti ko'proq, aylangan 4 kitobli deyiladi buni. Aylanganda 4 marta aylanadi. Shuning uchun bu 4 kitob deyiladi. Keyin bu qo'shimcha mana bu turbalar ham to'qilgan. Pastiga ham, tepasiga ham turba to'qilgan. Mana mana xolis bu yerdan yaxshisiz ham bo'ladi gazni, o'tin ko'miriga bu yog'i. Keyin qo'shimcha mana gaz turbasini tiqib qo'ysiz, masalan, o'tin ko'mir yaxshisiz ham tutashtirganda boshqa qilganda shuni qulayroq bu. Plus ko'p bo'lib, pulni nima qilishni bilmay ekansiz, bemalol svetni ulab qo'ysiz, sveti ham plus yeb yotaveradi, ichi qimmatroq bo'ladi, lekin o'tin yoqib o'tirmaysiz, to'g'risi. Ha, endi buni puliga qaramaydigan, masalan, shunaqa odam o'tin ko'mir yaqqani erinadigan shunaqa odamlarga, lekin bu qulay. Buni ikkita tent tushadigan qilib qo'yganmiz unga, Ariston tent bemalol issiq bo'la oladi unda. To'kkan. Do'stlar, qadrdonlar, mana endi o'zimizni hozirgi paytda baniya, ruskiy baniya deb o'zbekiy baniyani qiladigan pechkalarimiz, ya'ni uyda hammomga qo'yiladigan pechka, ham issiq suv isitib beradi, ham hammomda isitib beradigan pechka. Narxi buni 1.5 million so'm komplekti, ya'ni 100 litrli bachogi i pechkasi. Pechkani aytganimizdek, devorni orasiga qo'yiladi, u tomon pechka isitib, ham nima qiladi? Xolasiz buni to'kkan issiz bo'laveradi. Yo'q, alohida sotib olaman deydigan bo'lsalaring, pechkasi pastdagisi 7.5 million, 750 ming so'm. Tepasi 750 bizim. To'g'ri aytdim aka? To'g'ri. Listi to'rli bo'lgan, qalindan bo'lgan do'stlar. Bemalol hammomingizni isitib, bu 100 litrga 5-6 kishi bemalol cho'milib chiqib ketaveradi, to'g'risi. Bitta oilaga bemalol yetadi. Ha, bitta oilaga bemalol ruskiy baniya qilaverasiz o'zingizda. Ha. Aka, Rustam Qosimov obunachilari, Rustam Qosimov kanalidan chiqsa, jizzabicha kelishtirib bonus qilib berasiz aka, endi haligi qo'shimchalarimiz ham bor. Dastavkasini kelishtirib berasizmi biri? Dastavkasini yordam qorasiz aka, nimasi? Do'stlar, ekranni nomerga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ixtiyor aka, bizlar hozirgi paytda Andijon shahrida biz. Andijon pechkalar ustalarida bular o'zlari ishlab chiqarishadi. Orqada sexlari bor. Bolalari telefonga o'tirishdi, chunki syomka qilayotgan paytimizda mang'illatmaydi dedik. Ularga ham bahona bo'lib qoldi telefonlarga. Telefon ko'p o'ynamanglar, faqat foydali kontent ko'ringlar. O'zlaringiz nima qilinglar? Ekranni nomerga aloqaga chiqib ko'rasizlar, ixtiyor aka javob beradi. Aka, rahmat, Alloh rozi bo'lsin.